Assalomu alaykum do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Albatta obuna bo'ling va bizni kuzatib boring. Siz bilan Abduhalim bro. Qirg'izistonda suv balosi, o't balosi nimagadir to'xtamayapti. O'sh shahrida 8 mart ko'chasida katta yong'in. Yong'in sabablari hozircha noma'lum. Marhamat, Abduhalim bro barcha videolarni bitta joyga jamladi. Birgalikda ko'ramiz. Hurmatli do'stlar, kanalimiz rivoji uchun o'z hissangizni qo'shing. Sifatli kontentlar olishimiz uchun zamonaviy apparatlar olishimizga o'z hissangizni qo'shing. 1000 so'm, 2000 so'm, 3000 so'm, 4000 so'm, 5000 so'm farqi yo'q. Asosiysi yordamingizni ayamang. Sifatli kontentlar olishimizga o'z hissangizni qo'shing.
TikTok'a çağırın. Ali, makul dedi. Hadi yok. Üçüncüsü. Ona üçüncüsü. En dörüncüsü. Çekil. Ne var? Ben karşıyım. Lan aslanlar. Gel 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 lan. Bol da aşağı.